Assalomu alaykum, qadrli mijozlarimiz. 4ga 1 setlarimiz aksiya qilishadi. Xudo xohlasa, Instagram orqali, YouTube orqali kelgan klientlarimizga 4ga 1 setlarimiz shunday beriladi, xudo xohlasa. Narxlarini hozir aytaman videoni oxirida. Uyimizga oddiy ishlay turgan oldilari alyumin drelimiz. Buni ham korobkalari bo'ladi. Juda oddiy ishlay turgan, профессиональный bo'lmasa ham, lekin hamma narsani payat qilish kerak bo'lgan dazmol. So'mkalari to'rtga chiqadi, so'mkalari ham. Ishlar, hamma narsasi bor buni ham. 125, 115 bolgarkasi uyda ishlatgan o'ta qulay o'zimiz uchun. Makita brend. Keyingisi svarka apparati. Bitta svarka apparati olgan odamga 3 ta narsani подарка ga qo'shib beramiz. Instagram, YouTube orqali kelgan mijozlarimizga, xudo xohlasa, muammosi yo'q, behijolat. Narxi 99 dollar. Shu 4ga 1 setimizni narxi 99 dollar. Ertaga 99 dollar. Laykda emaslar, birodarlar. Bo'ldi.